Kun xabari. Bugungi kunda mamlakatimizda yo'l transport hodisalarining oldini olish yuzasidan ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilayotgan bo'lib, ular bilan bog'liq kuzatilishi mumkin bo'lgan hodisalarning oldini olish maqsadida doimiy profilaktik tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Yangiariq tuman kengashi kasb-hunar o'rgatuvchi shuba korxonasida o'tkazilgan tadbir ham shular jumlasidandir. Unda kasb-hunar korxonasi mutaxassislariga mashg'ulotlar davomida e'tibor qaratilishi zarur bo'lgan jihatlar haqida alohida to'xtalib o'tildi. Tumanimiz hududida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish maqsadida mahallalarda, maktablarda, maktabgacha ta'lim muassasalarida muntazam profilaktik suhbatlar olib borilmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olishdan iborat. Fuqarolarimizda shuni so'rab qolardikki, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan barcha muassasalarda har hafta uzluksiz ravishda o'tkazib kelinayotgan ushbu profilaktik tadbirlardan ko'zlanayotgan maqsad yo'llarda harakatlanish chog'ida qoidalarni yanada chuqurroq singdirish, harakat ishtirokchilari hisoblangan fuqarolar o'rtasida yo'l transport hodisasi bilan bog'liq kuzatilishi mumkin bo'lgan noxush holatlardan ogoh qilib borish orqali ularning oldini olishdan iborat. Tadbir so'ngida tadbir ishtirokchilariga yo'l harakat xavfsizligi qoidalari aks etgan bukletlar tarqatildi. Kun xabari.